Bugun qurolli kuchlar armiya ma'nosida qo'llanilayotgan qo'shin so'zi qo'shin shaklida mo'g'ul tilidan o'zbek tiliga kirib kelgan. Temuriylar davrida 50-dan 100-tagacha bo'lgan jangchilar bo'linmasi qo'shin deb yuritilgan. Bobur va Shayboniy xon qo'shinlarida lashkar, askar ma'nosini ifodalashda sipoh, cherik, lashkar terminlari qatorida mo'g'ulcha navkar so'zi ham faol qo'llanilgan. O'rta Osiyo xalqlarida qalqon atamasi ilk bor 11-12 asrlardagi Qoraxoniylar davrida qalqon shaklida qo'llanilgan. Sarkardalarning qalqonlari qimmatbaho toshlar bilan ziynatlangan. Qurol yaroq so'zining o'zagi qur so'zi bo'lib, dastlab qurchi shaklida ishlatilgan. 14-chi asrda qurchi muayyan askariy guruhga rahbar etilib, harbiy harakatlarga jo'natilgan. Biz kundalik hayotimizda al, botir, o'g'lon so'zlarga ko'p bor duch kelamiz. Bu so'zlar o'z davrining haqiqiy unvonlari edi. Qut'atg'u bilik asarida Ko'ktur xoqonligida yosh jangchilardan tuzilgan qo'shin o'g'lon nomi bilan atalib, ular 7-10 ming atrofida bo'lgan. Turkiy qo'shinlarda soat ostidan keladigan metal yoki boshqa qattiq narsadan tayyorlangan nimchaga o'xshash kiyim kirovka deb atalgan.